Xo'bazi obunachilar, albatta Qo'qon mashina bozoridamiz variantga damas so'ragan kelamizga. Mana shu qismda bemalol variantga Cheriz bank orqali sotib oladigan damaslardan ko'rsatdik. Damas bir so'm sizlarga. Damas yangilari 20, 12, 11, xullas 3000 plus bo'lsa ham variantga olsangiz bo'ladi yangilgacha. 5% ga. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana qangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senay Ploshchad, Sadoviy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis markazlarimizga metro Avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Mana aziz obunachilar, Damas ishbozlariga variantga so'ragan kelamizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Variantga Damaslar mana. Balonlari yaxshi aka, o'rtalik balonda. Kraskasi qanaqa aka? Hop, kraskasi aka 2 ta oldi kapalakda va keyin vaqtda padibgan pastda bor. 2 ta oldi kapalak, ha? Mana aka, variant. Chixollari, poliklari, linomlari bor mana. Magnitofonlar bor, 241 ming yurgan mashina mana. Ana. Olamiz-ku. Shunga bo'lganmi aka? Qanotlarchi yaxshi, ha? Ichidan o'ratilgan, tayyor. Rasxot yo'q mashinada. Yo'q. Benzin yuradi. Benzin yuradi mashina, ha? Mana. Ham benzin yuradi akalar. Mana akalar. Polni. Motor qilinganmi? Motori bo'lgan, ha? Motor bo'lgan, ha? Motorlari bo'lgan. Qancha so'rayapsiz aka bunga? Aka, buni variantga 3000 berilsa, aha. 3200 ni beriladi aka yangi yilgacha. 3200 ni kim beriladi? 3000 bo'lsa 6200 bo'ladi shunda, ha? Variantga yangi yilgacha akalar bemalol savdo qilsalaring bo'ladi. 3000 dollar oldindan berasizlar, qolgan 3200 ni yangi yilda bersalaring ham bo'laveradi. Telefon nomer 90lik 306 4076 raqami chiqib turadi. Naqd pulga 5.5 ga beramiz. Buni yili necha? Buni 2012 aka. Xohlasangiz mana 2012si ham bor akalar. Mana bu ham variantga so'raganlarga. Hamma yo'q tayyor. Hamma yo'q tayyor. Bakovlarini ko'ryapsizlar mana faralari bor qo'shimchasiga. Bunga ham chixol pullik nom qilingan mana akalar. 13 balon. Balonlari 13, magnitofonlari bor mana, barlari bor. Yurgani qancha buni aka? Yurgani aka 400 ming yurgan, hop 50 ming yurdi endi o'sha motor bo'lgan. 50 ming yurgan motor qilinganiga. Nin orqalari ham yangi chixollar qoplangan. 350 mingda motor bo'lgan. 350 ming yurganda motor qilingan, ha? Bu 13 shakli balon ham, ha? 13 shakli balon. Balonlar 13. 13 balonlar. Qani orqa ham ochib yuboringchi aka. Germetiklar akalar bu. İşte kalon ki. Maşın yaşa, çile uğratmayın, tayyar aki. Şunkeler. Şunkeler bu gün egemen. Bu girmetiler. Çokiler yaşa. Çokiler yaşa. Temir metan. Ne qanday aka? Ko'ringlar aka, 2014. Olam bor ichini qolgan qarindosh qancha ketadi? Qo'shilar. 200 dollar aka, 200 dollar. Albatta yangi bo'ladi shunda.
Sizden an çiğ kol klas da, sizden an uzun olan mı siz? Öpüyor kol adam çeke. Ne çıkmış? Top, akıbını nakliye 56 gibi vermedi. 5600 dolar gibi bir gezi yok, nakli bulgu. Koşulsa satılardı. Variant kaçı? Variant kaçı 6300 gibi vermedi. Variant kaçı 6300 dolar bulsa, bir var oramız ha. Balonlar yem yakşı yegen ha bunu ha? Yakşı, 13. 13 balon, balant. Ham yenge yok şey yap, başlı. Bu oldu, raskot yok. Bunun yap telefon numar? Telefon numar? 90'lı 306 40 76 aldığından dolu kaç bunu? 3000 verirler. Bunu yem 3000 dolu aldığından. Yengilde pulunu veriş. 20 kaç bu? 20 2020 kaçlar? Aldık yapalak da. Kras kası bırakın olası. Koyuncaya yakışı. Tanıya bakıyor bas. Bu ekeler parda yeken. Yürgen 58 bin yürgen benim hoşlanımız ekeler. Magnetofonları, çiholları, barları var. Orada görünüşleri. Poli sorusular mı? Poli çehol, bir tanlar var akıda. Bir tane var. Kız olmasın, çoğur asla mı? Temir metan? 10. Şurada bir tura da dağ mı? Ha, şeptel tara. Ke generalni qilib kelganmiz. Ha, generalni qilib kelingan bu. Ha, qollar. Qollari butun. Shu kapalagida o'zidan kinasiga bog'lanadi. Hmm, kapalagida bor xolos, ha? Mana orqalar nimalari ham bor ekan. Ha, uni. Bu rasxoti yo'q hozir umuman. Bu rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q umuman. Ha, ular bo'lmaydi. Bu $9300 Variantga qancha qilib beramiz? Variant 9300. Oldindan to'lovi? Oldindan to'lov 5,5 ming, 6 ming. 5 ming, 6 ming dollar pul bo'lsa, variant qilib beramiz. Shunaqa. Necha yilga? 1 yil, 6 oygacha beramiz. 6 oygacha beriladi. Bunga ham telefon nomer. 90'lı 90'lık 306 306 4076 4076 raqam chiqib turadi. Dagimizda muammo yo'q bularda. Yo'q, yo'q. Bo'laveradi mana. Kraskasi toza buni? Kraskasi kapalaydi o'zida. Kapalaydi o'zida, qolgan joyi yaxshi. Mana 3 ta mashina. Talab olursizlar akalar, qaysi biri ma'qul kelsa. Bank orqali ham bo'ladimi? Bankka ham qo'yib yuboradi aka. Xohlasa bank ham qo'yib beraveramiz, ha? Xo'p. 2021. Ha, 40 ming yurgan. 40 ming yurgan. 9200 ga berdi variant. 9200 ga variantga berdik. Oldindan to'lov qanaqa bo'ldi? 6000 berishdi. 6000 dollar berilibdi akalar mana. Mana shunaqa sotib olsalaring bo'ladi. 40 ming yurgan. Bo'ldi. 14. 2014 yil. 14 salon palon hamma yo'q, kraskasi top-toza. O'tirib sana. O'tirib. Diskalar saka diska 13 balonlar qo'yilgan, kraska toza. Audio nimalar nikilarni qo'yibdi mana. Xas oladi bu, oladi. Ana bu bola oladi. Tanirovkami bu? Tanirovka ekan, ha? Top-toza og'a, yurgani prodik. Kulish tilmagan motor. Ha, motori kulish tilmagan, 193 ming yurgan. Metan stonovka bo'lgan mana aka. Magnetofonlari, xullas chiqol bo'ldik, hamma yo'g'i joyida. Assalomu alaykum. Qizmi? Ha, qayg'oq. Mana. Mitani bor, resor qo'shtirilgan, balon yangi. Taglari butun, endi baribir konkret. O'zi ochib qo'yilgandan ma'lum. Germetiklar. Qo'l dedi deb ketdim-a? 14 ham yuradi aka. Bir qo'l aka mashina. Benzin ham yuradi. Bir qo'l mashina. Meni de qo'y inson kerak. Rasxod qilmaysiz. Hamma rasxod qilingan aka bunga. Ha, qilingan aka. Aka turadi bu yerda boshqa Necha pul endi aka bu? 7,5 ming. 7,5 ming. Jichak hamma bog'i. Faqat naqqa sotiladi. Naqqa. Variantga 8,5 ming. Variantga 8. 5 ming puli borga. 5 ming puli borga. 14 toza. Telefon nomer. 90'lı 90'lı 306 306 476.
40-76 rakam çıkıyor. Motor muz, karobka zadimiz, xadavoy, qayerdan o'tgan? Bo'ldi. Kraska? Umuman yo'q aka. Yo'q aka. Tekshirtirib olib berasiz. 90 millik. Bu yoq qirib. 59 kreditda. Bo'ldi. 7.5 ming kami bor. 14 akalar mana. 2014. 2014. Kraska qanaqa aka bunda? Mos karobka, petnolari bor, 5 kraska. Petnolari bor. Nima des? Jizzax. Jizzax. Dagnit o'zi bilan bitta turar, gidranlikda. 281 ming yurgan damaz ishqibozlariga akalar mana. Tayyor chixol polik linum balonigacha chiroyli qilib qo'yilgan. Tonirovkalari bor. Kraska qaytadan des? Petnolari. Petnosi bor xolos. Avariya bo'lmagan, tiniq holatda mashina. Mana bu. Ustaga ko'rsatib olaveradi. Ustaga bir borib ko'rsatib olaveradi. Xohlasa, ha? Metal 65 talik. Benzinga ham yuradi mashina. Benzinga ham yuradi. Bo'ldi, orqa mashinacha aka. Mana. Minarmon inson bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Muslar yaxshi aka. Motor mos qarab. Bo'ldi. Yo'q, 6250 vermem. 6250 vergeniz yok. Qo'shilsa sotiladi. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer 305 90'lı. 90'lı 305 82 88. 82 88 raqami chiqib turadi. Umuman rasxot yo'q. Yo'q, rasxot yo'q. Bank ham bo'lan bu ham? Bank ham qilib beraveramiz aka. Bo'ldi. Yurg'izib ko'ring, jiyanim. Mana. Ketdim yetlamaganman. Ket. 2006 yılda ishlab chiqarilgan akalar. Damaz birlardan so'rangan akalarimizga mana. Damaz birlardan. Mana balon holatlari. Yaxshi. Kraska qanaqa aka bunda? Kraska petno bor xolos. Radnoy. Bo'ldi. Qolgan joyi radnoy. Maktab bo'lib ishlaydi. 630 ming yurgan. Poli tashab qo'yilgan. Linom yo'q ekan aka. O'zingiz nomingiz nima aka? Amakin nomi. Amakin nomida. Shot supapkaga chiqdi. Dokument momo yo'q. Momo yo'q, shu yerda bitta. Bo'ldi. Yangi balon qo'yib olgan ekan-da aka. Ha. Mana, metani bor 65 talik. Mana. O'zi chiqarib taglar. Muz karoka yaxshi. Bo'ldi, muzda ham ovoz yo'q ekan, akalarmi? Nech pulinda aka bu? 5200 dan tushib beramiz. 5200 dollar. Kami bor. Nech puldi ko'rdi bozorda bugun? 4700 ni ko'rib sotmadingiz. Yursa ustiga sotamiz. Motor, xadavoy, karobka zadimiz joyida. Telefon nomer 90 lik 580 0702. Bugun necha pul qilishdi aka? Bermagansiz. 300. 300. Qayerdagi mashina? Besharobki. Bozorni bersang aka. 2005 akalar mana. Damaz 1. So'ragan insonlarga. Qo'qon mashina bozoridan. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi tomdan pastiga sepilgan, ha? Chexollar yangi. Puliga yangi qilib qo'yilgan. Mana. Balon yaxshi ekan. Yangi qo'ygansiz balon demak. Mana orqalar ham akalar. Yangi chexol pullik bo'lgan mana. Orqasiga
temir metan. 65 TL'lik orkasını yuva çubuğu muydu? Böyle korunuşlar. Normal insan bo'lsa, o'roqli o'rishlaydilar. Pullik chexol hamma yo'g'ini qilib qo'yibsiz aka. Nima rasxodi bor hozir endi? Minish kerak endi. Zadimoslar yaxshimi? Ozgina bor. Ha, zadimosda ozgina. Mos bilan karobkada ozgina bor. Bu 90 bu qayerdagi bor? Xorazm. Siz ham Xorazmdan? Ha, dakmi shu yerda tanlab beraverasiz aka. Telefon nomeringiz? 97-lik 299 50-39 raqam chiqib turadi. Zadimos karobkada ozgina ovoz bor xolos. Bo'ldi aka, bozorga kelsam. 1000 kami bor. Ha, narx 4.5 ming. Kami bor. Nech pul qilishdi bozor? 3700 qilishdi. 3800 naq pul bo'lsa beramiz. 3800 naq bo'lsa berib yuborasiz. Xo'p. 2003-yilda ishlab chiqarilgan mana. Yana bitta damaz bir akalar. 2200 balonlari yangi qo'ygansiz balon aka? Balon. Balon? Kraskasi qanaqa buni? 10-15% 10-15%? Chexollari magnitofon. Pastda petnolar bor. Xo'p, kolonkalar mana tepalarda. Udar bo'lmagan mashinada. Shunga ham bo'lganmi? Taglar akalar. Minarmon inson bo'lsa qo'ng'iroqlaverasizlar mana. Damas bir. Akalar. Yaxshisidan so'ragan insonlar bo'lsa Damas birlarda mana. Sinolar ham yumshoq sidinlar, magnitofon, kolonka, xullas hamma yo'q bor. Qancha so'rayapsiz aka buni? 4600 dollardan tushib berasiz. Ozgina kami bor. Nech pulni ko'rdi? 4100 narx qilishdi, bermadingiz. Ustiga yursa sotiladi. Motor, mos, karobka xadoylari qanaqa? Mosda nomiga bor, yurishi yo'q. Aha, ozgina. Qolgan joylari yaxshi, ha? Telefon nomer? 77-lik 251 1993 raqam chiqib turadi. Mayli aka, bozor bersin. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damas bir akalar. Toza deyapman. Ko'raverasizlar mana. Kraskasi toza. Balonlari yangi balon, 12 balon qo'yilgan. 12 ekana balon aka. Ha, balonlar. Avtomat. Yo'q, avtomatga o'xshatib qo'yilgan. Ha, avtomatga o'xshatib qo'yilgan. Chexollar yangi, pulik yangi. Kraska tiniq. Toza. Kolonkalar bor mana. Nima rasxod endi aka bunda? Hamma rasxod qilingan. Minish kerak. Sanatov. Aka yaxshimisiz? Qo'llaringiz qanaqa? Ha, mana. Ha, rexlovkasi bilan qanotda. Metan stanovka bo'lgan. Bu yoqda rexlovka bormi endi aka? Qanotda rexlovkasi. Bo'ldi. Metan nechtalik? 65 talikmi? Benzinga ham yuradi, ha? Benzinga ham yuradi. Mana. Benzinga ham yuradi mana akalar. Barlari bu zakasnoy. 618 ming yurgan. Motor mos karobka yaxshi. Zadimosda? Ozgina ovoz bor, ha? Karobka motorlari zo'r. Karobka motorlari zo'r. Yo'q, yemaydi. Qancha so'rayapsiz? 4800 kami. 4800 dollar kami bor. Bozor qancha qildi aka? 4200 dollar narx qilishdi, qo'shilsa sotiladi, ha? Telefon nomeringiz? 94-lik. 94-lik 625-07-77. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi. Mashina qayerdagi deysiz? Qo'qonda o'ziniki. Dokumentida muammo yo'q. Xo'p aka. 99-yilda ishlab chiqarilgan mana akalar. Aka yaxshimisiz? Tuzimisiz? Damas birlar mana akalar. Buni ham ko'rib yuborasizlar. Balon 13 mi deyman aka? Balonlar 13. Baland turibdi-ku. Bu, qulibmi? Ichidan ochiladi, ochilmayapti.
Mana akalar, pullik chixollar bor, rabochi magnitofon yurgani. Endi bularniki endi so'rash kerak yo'q aka. Kraskasi qanaqa endi buni aka? Kraska tomdan pastda aka. Tomdan pastda kraska polniy. Pioner kolonkalar rabochi holatda. Bir sidirga ko'rib olganda, ha? Qonatlar yaxshi. Mana pioner kolonka pullik, mana quroqlari endi yiliga yarasha puliga yarasha akalar. 99 mana. Orqa nimalari qayerda aka buni? Nimalar? O, ashkasi. Men ashkasi kecha qo'ymadim-da. Bor ha lekin. Bor. Ashkalari bor. Beramiz. Nima rasmot yo'q hozir aka. Rasmot yo'q. Nech pul narxi? 3,5 dollardan tushib beramiz. Motor korobka yaxshi, Zadimos yaxshi. Yo ovoz ham. Zadimos ovoz bor. Ozgina. Nech pulga bermadingiz? 3000ga bermadingiz. 3 ga berganingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer? 99lik. 110. Necha? 9719. Bo'ldi. Qayerdagi mashina? Bo'ydaniki. Akalar kimga qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilib, kelish olsalaring bo'ladi mana. Qo'qon moshina bozoridan.